ذاك الأيام بين الصفا الماضخ من سيدنا والله أنا سيدنا لا يبقى بسم يبقى إيش صاصنا كتير يعمل كتير فقط جاء الأيام هذا الصعود Sözleri rahat diyeyim. Şenmektesin. Biz Muhammed insan hiç çıkarsın şenmesin. Silahlıma güzel mi şenmek? Onun bir kere aşık. Düzenli tırırlar bir bilecikleri. Bakma sen Esselamu Aleyküm hürmetli Resulullah. Sındak ahvalım var. Bugünkü meyilmanlardan tebriklenmeliyim. Vay! Kutullah aman bulunlar. Beni ahvalımı sorsanlar. Vay müştiyat misafir kıksı bu diye. Hiç davadım ben. Algan zat batın 30 ne? Vay yaktasan yak etmeydi. Vay yaktasan yak etmeydi. Vay güçlük memleketler. Vay hürmetli erleri kutla zappat tuturdu. Zappat yüz vakit ben tanayım. Adımların iz, kendilerini düz çıkıyor. Rahmet ses. Rahmet. Rahmet ses. Assalamu alaykum aziz ko'rmanlar. Bugun biz Almatada va butun Uyg'ur diyorimizda
Uyghur xalqimizga nayt tanılgan komediya artistimiz, aktyorimiz Қазақстанда xizmat ko'rsatgan artistlarimiz bilan suhbat bo'lamiz. Assalomu alaykum Mahmud aka. Assalomu alaykum Rayhada. Va alaykum assalom. Balkim menimcha ko'rganlarimiz nayt sizlarni obdan tanıydı. Men bekçikmi sizlarni tanıştırmay, o'zinglardan biri tanıştırib o'tsak qanday? Sizni boshlasam Tamam, maşallah. Desek, ben Mahmud Darayev, Biyak Rihangül Mehbirova, yani birimiz var, Rukiyem Sattarova. Üçümüz ağırlamayız. Burumuşlar oylaydı, Mahmud Darayev'ni işki kutnu ki, işki kişilerle cüzdep suallan begen. O suallara özürütede cevap verdik. Onda davat kınım sebebi Rihan Gül'den Rukiyem, ben üçümüz Rozi'yi başlık tebessüm programımızı kurğanız. Şu kurğan peytler bana muş vakitçe 33 yıl oldu. Birlikte şu tebessüm arkalık biz halk tonuldu. Afterland halk tonuttuk. Özümüzün tonuştuk halen. Hazır bunda ketip basa Uygurlar tonuydu bizni. Kahraman deb atamdı sizni yoki? Başta kahraman deb oynagan rolümüzden kahraman bulduk. Keyin onun eti özgergenken Müşrapul bulduk. Rahimtullu bulduk. Eter hazır nemedik kep toxtadı okumayız. Başta birileri akçaşlık yaptı mı? Digerde kepti dese ola hoşal buldugan. Her türlü atlarımız var. Şu atlarla biz değil mi? Hak tonulup hazır pensiyaya çıktık. Pensiyada otursak mı? Yani teş otamayız. Yani şu yazmam o minyatürlerini. Yani sahneleştirme. Şunu oylap öyle tayak halımızda yani ki şu işki raya ölen sahne çıkışının amalını kılıp şunu işleyimiz biz. Siz oynagan rollarda ko'pincha bizning ko'rganlardadir. Sizni boytaqmi qandaq deb azrab qopti sizdan. Ayollar qiziqdi. Albatta. Boyda qo's tek so'ma shuni. Balkim. Alçayviti ben deb. Men ayollar deb qo'y. Men 70 kirdim. Bir yil 70 kirdim. 70 kirgan odamdan shu elchiga evet uchun shuni javob qila olamizmi, qila olmaymizmi? Bu ikkisiga javob bera olasiz, bera olmaysiz. Boshda bu o'tgan dedi. O'talamsiz? So'zlab javob berishim mumkin. Menda. Rahmat. Shuning uchun biz endi ishimiz endi xalq uchun yaralgan desek xatolaşmaymiz. Xalq uchun ishlayotgan. Shu endi turmushda nurg'un voqealar bo'ldi-ku. Bir ayolga elchi kirgizish, bir ayolga qanday turmushga chiqamsa degandek qiziq voqealarni hayotdan turmushdan elib, shunday biz xalqni oldiga ochiqmiz. To'g'ri. Shu vaqtida u xalq o'ylab qilish mumkin, meni bo'ydaq deb qilish mumkin. Meni ayoli borki, yo'q, ikkinchi, uchinchi ayolni olibdi, yo'q, somandaq deb har turli paraqlar. Buni uyini ketdik biz. Biroq birli ayol bor. Bir ayolni o'z vaqtida yaxshi ko'rib olganman. Hozirgacha shu bo'ldi. Shu vaqtgacha shu 3 navram bor. İşki bolam bor, bir o'g'il, bir qiz. Shular bilan ngo'rmag'or yashayapmiz. Mana rayadan biladi. Undaq elchi kirgizgan meni hozir qudratim yo'q, xafa bo'lmaysizlar. Shuning uchun biz endi ishimiz endi xalq uchun yaralgan desek xatolaşmaymiz. Xalq uchun ishlayotgan. Shu endi turmushda nurg'un voqealar bo'ldi-ku. Bir ayolga elchi kirgizish, bir ayolga qanday turmushga chiqamsa degandek qiziq voqealarni hayotdan turmushdan elib, shunday biz xalqni oldiga ochiqmiz. To'g'ri. Shu vaqtida u xalq o'ylab qilish mumkin, meni bo'ydaq deb qilish mumkin. Meni ayoli borki, yo'q, ikkinchi, uchinchi ayolni olibdi, yo'q, somandaq deb
her türlü paraqlar. Onu ügünü kettik biz. Biroq birli ayol bor. Bir ayolni o'z vaqtida yaxshi ko'rib qolganman. Hozirgacha shu bo'ldi. Shu vaqtgacha shu 3 navram bor. İki bolam bor, bir o'g'il, bir qiz. Shular bilan ngo'rmag'or yashayapmiz. Mana Rayadan biladi. Undaq elchi kirgizgan meni hozir qudratim yo'q, xafa bo'lmaysizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. So'ngim xush kelibsiz. Xush bulduk. Ovozingizni anglab, nayt xush bulduk. Albatta bizning mirosimiz sizlar bo'lib qoldinglar. Chunki biz kichik vaqtimizni hisoblabda, masalan, 30 yil bo'lgan bo'lsa, 30 yil vaqtinglar o'tib ketdi, teatrda, sahnada o'tdi hayotinglar. Mening hayotim teatrda 52 yil bo'ldi. 52 yil. Endi tabassumda 33 yil. Asli drama rollarını talay nurgun oynadım. Nurgulgan obrazlarını yarattım. Ana Gülbahar'la bildi. Ben tiyatr üçün üzerine pida qilgan adamlarning birisi, Qozog'iston Cumhuriyetiga xizmat ko'rsatgan artist degan ataqa oldik. Lekin baribir yana teatrga to'ymay yurimiz. Chunki teatr o'zi asli san'at, adam bolasının hayatını uzatıdı deb o'ylayman. Biz o'zimiz san'atkor bo'lganlikdan mushadan ketkimiz kelmay shunday ishlaymiz qarang. Endi tabassumni olsak, tabassumda mana uchimiz necha yillar ishlayapmiz. 33 yil bo'ldi deyapti Mahmudjon. Mahmudjonning nurg'unlagan miniatyurlarida o'ynadik. Shunday qiziq xalqning ko'nglidan chiqib, vatanga bosaqma, miyada busma ish qilib, qayerli bo'laylik, ish qilib xalqimizning ko'nglidan chiqishga, alqishiga sazovor bo'ldik. Biz armanimiz yo'q o tarafdan. Lekin shundama yana shu bosaqkan, yana ko'rsaqkan, yo sahnada bo'lsaqkan, yana bo'lsaqkan, cho'ng sahnalarda deb arman qilamiz. Nurg'un obrazlar deganda bundaqda bu kichkina qisqachalar bo'ladi, bu miniatyura degan o'zimiz bir epizod deb qo'yamiz. Epizod az bo'ladi, soz bo'lishi kerak. Uningda bir ma'no bo'lishi kerak. Uningda bir kelayotgan bekal emas. Bu nimaga chiqdi sahnaga deb quruq ha deb chiqib ketganning o'zima umid durus emas. Albatta. Xalqqa o'yga soladigan, yaxshi bir o'y yetaklaydigan adamni oldiga shunday bir obrazlar bo'lsa deb shularni armon qilamiz. Hali bo'lsa yana chiqsaq ekan deymiz. Mana Murat Abdurmo'g'li hozir bizning badiiy rahbarimiz kun menga shu deb telefon qilib aytdi. Siz tabassum boykanligini unutmangchiming deydi. Men nimish untay. Men dedim tabassumni unutmayman. Sizni unutmagandek unutmaymiz uni. Chunki o tabassum o bizning jinimiz, tenimiz, qinimiz. Ko'ngilni xushqilib elchi aytib qo'ysangiz o'tgan Murat aka. Shuni teshiladi. Meningdan palonchi yosh kichik o'tmasa, meni nim qilsin. Sen yazmam deysiz. Belki bu yazganlar turmuşunuzdan, etrafınız kişilerden ruhlanıp yazsız da böyleyim. Onu siz yazamayız mesela. Bezeli paranlışı oturup da turmuş doğruluğu nait kızık bir paranlı bulup kaldı. Bunu mesela kalemle bir ettirtme yapsak unutukalımız o. Pan biz nazı çok yakındık. Nurgun boyla bağı başta. Yani bir yerlerde her türlü yolda gitmiyor bir kızık bir vakayla görüp kaldım. Şu yani hiç bir kalemle neymi, ruçku var, neymi. Sorumluluk var. Yani bir işte fayda oldu da ülkeye oturup biraz üzerindeki kındık. Fantaziya yapıyoruz. Şununla meşk oturup yolda bir vakıya çıkıp onu aslında boldu kıldı demeyiz, taşlap koymuyoruz kendimiz. Onun ki yan bir vakıya çıkıyordu. Keyin bir ilham kelip, işte neyse bir nesne yazdım kelip kavramıyla. Aslında asla aktırsam yana şu çıkıdı. Onu ben oylamda qarab, vakıya dürüst. Bırak bunu dürüst olmak dediler. Güzel yani yanılmasın gönder. Aslında bir net çıkarttım. Ne geldik? Ne geldik?
Nimde otattım mı? İşki bilen. Ben açıram da ben açarım. Sözlerim nimde otattım mı? Suyga şettim dedin mi degan dedim. Hayatınızı birlikte ötküzgen bu iki hanımga belki kızıqarlıq işler ötken vaxtыңlarda. Ya köngüllük, hem kaygı. Bilib boldinglar, hesapda 40 neçilik hayatыңlarda. Şunamı sahne hayatыңlarda. Muşlarni bir eslep bakamsız. Endi bu hazır Uyg'urlarning orasida üçümüzning nomi belgilik, hamisi yaxshi tanıydı. Men endi ko'pincha miniatyura deymiz, biz ayaqda etot deydigan. Etot yozganda ikkisini ko'z oldimga keltirib yozaman. İkisi, yani ki ikisinin rolünü almıştırmayman. Bu başkaça sözler oynaydı, o başkaça renk. Eğer onun rolünü buna almıştırıp koysa yani kamlaşmaydı. Ben şulağıcı bilime. Dikkat kıldı. Ya şu günlük etkende. Şunun için ben bulağı, eğer bulağı boğmuşsa ben minyatürlerimden kızık hak turuşturamadım. Ben bulağı rahmetini etme. Nimişke diyende bu raya boğmuşsa yeni bir raya dediniz. Boğmayı başkaları oynayan olsa bunlar çıkmadı. Benim minyatürlerimni halk onçilik karşı etmedi. Dep oylayman. Elbette, muşlarning maslahatı var yaxshi. Muşlar uzun ömür sürüsüke biz halk için işlayotgan uzaqroq bir-birimizni ağırlık qalmaymışsak güzellikka dep o'ylab ketma ba'zi vaqtlarda. Shogirdlarim bor. Shogirdlarim hozir kichkina yaxshi xalq tonulib ishlayotdi. Ular mana shu Mahmud aka qachon bunu ishlab bersin, bunu qanday yezib bersin, jo'ndab bersin deb turdi. Endi xalq shu ishlayotgan yo'q buni qilmayman demaysiz. To'g'ri. Shuni yaxshilab turib sahnaga chiqish kerak degan o'ylar. Ularga rahmatim aytaman. Andan keyin shu bizni qanday haq tonutib boshqa mening qanday kasetlerim bor, kasetlerimni o'g'lab kirib sotganlar chiqib qo'ydi. Aşılarıma rahmet. Aşılar oğlab satmagan bolsa meni bizning Bundan daqimiz chiqmaydi dedi. Daqimiz chiqmadi. Albatta. Pulini so'ramadim. Aşılar rahmet. Albatta. Biz setib, ko'kimizni setib, daqimizni chiqaradi butun dunyoga. Albatta, bir artistga nisbatan sahna bu bek muhim, shundami? Sahnamiz, mushta Allah'ımızın tamaşbimiz eng muhim. Tamaşbimiz bo'lmasa, sahna hayatımızda bunda kızgın bo'lmaydi-da. Ularga rahmat aytamiz da albatta. Evet, tamaşbinlarga rahmat. Biz sahnaga chiqsak, so'zlashdan burun chavoq chep qarshi oldi buni. Shuni qaraganda tamaşbinni yaxshi ko'rdi bizni. Albatta, xalqning qalbida sizlar qanchalik o'rinda ekanligingizni shu chavoqlardan, shu olqishlardan bilasizlar. Albatta shunami? Shularga rahmat deyman, rahmat ish qilib dinlaymiz. Shular uchun ishlaymiz. Yana buni dekabrda nima? Tabassum. O'yin qo'yimizga tabassum. Shunaqa men dedim, salomatligim bo'lsa chiqing. Yangi asringiz bilanmi yoki? Ha? Yangi asringiz bilanmi yoki? Yangi asrda siz chiqmayman men sahnaga. Albatta. Kutimiz. Bularni o'ylab yurma. Qaysi biriga chiqish kerakmi, ikkisiga chiqish kerakmi? Ana nima Sattar va Ruqiya madimiz Mahmud men bu qitim chiqmaychi deb so'rayotdim. Men endi yo chiqing yo deb o'zingiz salomatligingiz chiqing deyman, biroq chiqing deb uni majburlash bo'lmaydi-ku. Salomat. Shuning uchun uni o'ylab yurman. Endi bu ishkimizga yezish kerak. Uch odamning bo'lmaydi endi. Ishkimizga yezib, ishkimiz. Uch odamni qilib yana birini qo'shish bo'ldi. Ammo biroq adam ko'ngli yerim bo'lib qoladi-da. Men chiqmaydim, boshqa birini qo'shdi. Balkim tomoshabinlarning ko'ngli yerim bo'lib qoladi. Shuning uchun uni qilmash kerak deydi. Asli ta'minlar o'zgarib ketdi hisobda. Shundami? Asli oltinlar o'zgarib ketgandan keyin undan keyin hozirmi boshqacha bo'ldi-da. Boshqacha qoldi. Rahmat. Je crois dans
başım sayıyor. آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين الله Şiir okudum mu? Dua okudum. Mening etim Behiljon. Yaxshi. Mening ismim Saniyam. Bu yoqning ismi Maryam. Nayt yaxshi. Buni to'rt sizlarga. Buya nima javob berdingiz? O'zingizni kasbingiz bo'ladi. Rahmat sizga, rahmat. Endi to'rt quruq keladi desammi? Yana bo'lmaydi. To'rt olay desam, yomon qimmat. Yomon qimmat. O'sha to'rt o'zi 3000 tanga to'xtadi. Çay için. Allah Bopsiz. Ben onu tortni. To'g'ri tur. Uşaq to'g'rimi? Hech qasa ketma uyga. Bu to'rtni aytgach qiynalganimdan. Avtobusda kelsam, odamcha mijilkidan da qo'rqma. Taksida kelsam, qimmat. Yomon. Herhalde kessen onu. Ketmay turing. Shuncha deb piyod kelibman. Sotgan gide bu tortni kesken siz ısıp git başsın ha? Talab issiqqa yurishi. Yeşildi kasımınızı. Yeshildi. Men endi buni talanın issiqligi, onun ustiga bu uyning issiqligi, o'sha talab kattaroq, shuncha yergacha qiynalib ketdim meni. Bu to'rtni ichida nihoyat foydali narsalar bor. Shundaqmi? Ha, bu yerda kat, mol, tuxum, mevaqat narsalar. Bunini ilk azim izlab bozorda bir kesh tushirib, tutib qoldirdim. Shundaqmi? To'xtam men kessen herhalde. Kesmay turing. Menda sizlar choydan boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Endi hozir qo'rqinch qilibsizlar. Men to'rt ekanman, sen choy ichmabdir ekan. Çay için. Choy ichmay. Herhalde kessen onu Kesmay turibsiz-ku. Bu to'rt degan men aytdim hozir. Bir kendim bir yığız gepim var. hoş. Nime? Bu nahayet peske bulmaydı. Canım dostum, pes çok yaxshi. Bay oğlunuz çıkınız. Pesligin dimsem bunda eqaqqa o'xshaydi. Ben qara başının bari yaxshi. Bugün vaqirsan aytib, ha deskim yaxshi canım dostum. Sizlar ishib ketdinglar. Tamam qilmay, sizga. Endi menda bunda zerikib o'taqcha. Sizlar usullanamsizlar. Suçu emas, biroq o'zimiz kuchli o'ynaymiz. Ben tutacağız usullanamam. Tutama. Hazır ben. Ben dükkanım kulağını öyle. Kalay meşrepte qo'llanib qo'ydim da. Ya, ayaksınca. Aman. Mana. Qani. Ben çalayslar. Usullanamam. Ha, usul. Kalada kaşlar gel, ayda cemale. Hayata sale, medur hiyale. Oynar yayıkları, vay sen aile. Stop! Yare! Вообще отстойно нашел меня. На современный çanamsı bakın. Sizler usul oynamasınlar. Ben çoğundan dersizler. Bu ne deyiniz? Kazan şu Uygurların kaynap çıkan aksan etmez. Şu çaydan çıktı. Anda sizler nakşidinler ben siz usuluyla ben tutacağım. Makul. Ben nakşidayım. Nakşidin siz dağıtma. Kim? Стоп! Без сопровождения. Ben öz etik, nakşi. Almışat kılıç çıksam mehbiye. Kızılını tallaydı mehbiye. Olamda kişiyekte mehbiye. Könlüm seni halaydı mehbiye.
Mahfiye. Mahfiye. Oldu. Re yok. O kadar. Ну и что? Siz Nakşibend emasizki. Sizlar chiqqansizlar. Buni tavsiyasini olmayman. Endi o'zingiz biling. Sizni olay desam, Xo'sh. chiroyingiz bu birimdan kam. Biroq figuramiz yo'qdi. Ben bu sayda qarab yo'qman. Sizni olay desam, sizni figurangiz yaxshi-ku. Güç yok, bu güzel güç. Chiroyingiz sappi. Дурак, что ли? Ты чё? А? Чё за освобождение меня? А? А? Ты кто такой? А? Эй, на себя посмотри! Ну, посмотри на себя! Herkes içeride maymunu sen çıraylığınız biliyor musun? Ey, siz çё? Siz muşu maymundu mu setkensiz? Zaten asker birinin linçsiz bekle. Ey, Bekilcan! Muşu top mortumsulan yok mu? Kolcu bitirdi ama. Слушай, уходи! Пошел вон! Чек базадым! Нусай пошел! Reyhane, siz tolmuşu etotları görmüşsünüz. Nayet jilxor siz bəzi vaxt. Vaqırab, jaqırab, avazınız şundaq canlıq çıxırdı. Muşu Mahmud akam biraz bozaq qılamdı sizdi. Ya bu bozak qilmaydi. Sattarova bozak qildi meni. Talışıp ketimiz taxı. Bir kichigani seshtaq degan. Ishkimiz o'ynayotganda-chi bir sizning miniatyuringizning bir suvdan yaman bu adab ketadi, urib, nem qilib aytsa, ya Allah, nemanchi ani topadigan sen, ay ash xotini debdi. Ay xotin ichi yog'irma. Hemimizin çoğunluğu. Ben endi restorandakin ılqındaki ne bilen kamçılığını etmem o. Dep kirmeydi. Men Yani biraz da koysa xapo qaldı. Şunun için bazı vaxtlarda məşq qıvatqa vaxtlarda gap qılımız, sahne çıkanda qoyulub ketdi. Onda qılmang desəm kəs jıldı ketken kesel. Kesel oqqan. Bunu düşkeleydiğin rast. Sen birini değişkim qoqsa, onu görsən özü hayatım şuna qoqaldı ki o adam. Şunaq 30 yıl ötüp ketdi da. Ötüp ketdi 33 yıl. Mana şunaq. Men özüm Miravoy deydi orusça aytqanda bizce Normal. Normal bo'lganda men beybiçlik qazaqcha aytsak. Açtaq adam men. Haqni küldürüş yapın. Bu ne asasi işim deb hesaplanmayman men. Asas işim meneki aktörlük. Aktörlük şu bazı bir rollerimni o'zim shuni yoqtirib o'ynayman. Ba'zi bir rol Mahmud To'rayev haqni faqat kuldirib keladi. Ba'zi bir rollerimni o'ynayman, haq yig'laydi. O'zim yig'layman. Haq yig'lab ketadi. Yalğız yalpız adam. Yalğız yalpız degan kitapda o'yinda. Yani xel nurg'un rollerimda ashlab haqni yig'layman. Olchilik bor. Hozir endi sal salomatlik bo'lmagandan keyin qanday 2 soatlik o'ynaydigan rollarga kuchim yetmaydi. Bununla tabassum ishlaymiz, demeyolmiz. Sahna chiqqanda 10 minut. 10 minutga uni kuch yetadi. Shuning uchun hali o'ylab qolmisiz, men faqat shu tabassum kuldiradigan yo'q. Mening rollarim bor. O'zim arzu qilib, o'zim hech kim bag'im kelmaydi rollarni. Hazır amal yok. Xalq ko'rish uchun dublyorlarim bor. Shularla o'ynab xalq ko'rsatadi. Rahmat. Sizning qayg'u vaqtlaringiz bo'lgan bo'ydimi? Kulib o'tirsiz. Albatta qayg'u vaqtlaringiz bor. Bilemsiz, bizning ulug' bir aktrisimiz bor, Alisa Freundlich degan. Bu deydi, agar aktrisaning umuman san'atkorning ichida zapas bo'lsa, meyadachi boyliq. Qayg'u, hasrat bo'lmasa, u vaqtda rol chiqmaydi hech qachon. Hech qachon chiqmaydi. Chunki uning meyada yo'q hech nima. Ruscha deganda bagaj, bizcha deganda nima deymiz? Tabiiy chiqmaydi. Meyada yo'q, tabiiy chiqmaydi. Uning uchun meyani to'ldirib olish kerak. Meya to'liq bo'lsa,
Ma yürekni berip ettik o. Kesip ettik yürekleri. Operatsiya qilib. Şu bo'lmasa, o vaqtda haqmisa işlemedi. Ular nima ish kerak? Sen yağa aytvatsan. Hissiyatni qalbimizdan, yuragimizdan chiqarmasak bu vaqtda yaxshi aktyor bo'lmaydi. Yurakdan chiqqan narsani hech kim qabul qilmaydi. Bizning zamonimiz hozir shunday bo'lib ketdi-ku. Hozir men buni ruslarning o'yinlarini, kinolarini ko'rmay, yomon azallashib ketdi. Hamma narsa shunday burunqidek emas. Burunqi artistlarimiz ashaq desang yandaydi. Voy, burunqilarni yaxshi davatidi. Ya, burunqilar ajoyib artistlar bo'lgan. Hozirgi kichkina o'ng'ay yo'l bilan, o'ng'ayli birnimalarni qilib, o'ng'ayli naqshlarni aytib, ashaqliqi yezib elib, naqsh aytib, shunday qilib kunini ko'rmaydi. Albatta, o qalbdan chiqmagandan keyin sun'iy narsa hech qachon qabul qilmaydi. Tomoshabinlarning yuragi tegmaydi. Yuragi tegmaydi. Mana shu qaysi obraznaman, qaysi rolnaman, baribir yuragini bermagan narsa bayqaqliqli turdi. Bo'ldi. Qarg'ishim kelmaydi haqdan. Shunda bizning ishimiz shunda. Bizning ishimiz nihoyatda qotil ish. Biz endi rasulning aytgan chavaq hayot kechiramiz-ku. Chavaq nurg'un bo'lsa, biz xo'shal bo'lib ketamiz. Ruhlanamiz. Bizga tiyinning mancha shu chavaqli bo'lsa, ashning bilan hayotimiz o'tdi mana Mahmudjon. Ashning bilan hayotimiz biz tiyin sanamadik. Biz bilmadik nimga. Hozirgi yoshlar уже aqchisin sanaydi. Men ничего не дает deb ketadi birim desam, vallahi. Men deyman, qanday? Ну дает, endi undaq emas. Нет, тогда я не пойду. Bormaydi. Chunki aqcha главный hozir. Aqcha главный bo'lib qoldi. Baribir san'at ulug' narsa. Ulug'. Ashunga chidigan odam ashad ishlaydi. Chidamagan odam ketib qoladi. Yuridi, biroq yurgan bilan foyda yo'q. Foyda yo'q, qarang, teatrga. Undaq odamlar jiq. Teatrga foyda keltirmaydigan odamlar. Shuning uchun men san'atning toza bo'lganini, ashta eskiliklardan neri bo'lganini xalqan bo'lar edim. Tozalikni xalqan bo'lar edim. Asli teatrimni aman-esan har qachon shu yaxshilikni ko'rishga intizorman. Xalqimni shu. Rahmat. Rahmat. Shuda tutgan qarindoshlarimizga, butun dunyo xalqiga salomimizni yo'llab turib, bo'sh vaqtlarimda ba'zida qo'limga qalam olib she'r yozaman, o'zimcha. Hayot sana xushtarman degan she'rimni o'qib beray. Artilsunu ig'ir yuklar beshimga, söygen yarım bu musunu qishimda, kulib qarab tursangmi ko'z yeshimga, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Yalg'izlikning ochiq ekan har kuni, bo'ron bo'lib titritdi kel kuni, ba'zan kulib, ba'zan yig'lab yursammi, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Ranjisammi ba'zilarga shuk bo'lib, dard alamga chidayman qon jutsammi, birda utib, birda utulib yursammi, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Ko'nglim to'lmay ba'z do'stning ishiga, salom berdim, keliverdim qishga. Talay qitim peshimdan sen tatsangmi, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Sezdirmasdan og'ritsangmi dilimni, o'chasangmi ovozimni, unimni, bo'y bermasdan vaqirayman rozi bo'p, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Agar bilsang qiyin menga judolik, sevginimdan ayrıldım-ku men zarliq, shunda men rozi bo'lib kunimga, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Barliq yukni otib elib dumbamga, muhchaysanmi ko'tirman salmig'in, uzangdaysan qatoringdan qalmig'in, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Bilman men, hayot yo'li murakkab, uzang etding hayot degan kurash deb, chidig'anga yanar quyosh deb, xushtarman men, hayot sana xushtarman. Rahmat. Biz nima deymiz? Qayerda bo'lsa, masalan, biz hozir bizni
üçümüzni bütün dünya Uygurları tanıydı. Ve onunla biz nim bulduk. Süydetler ne koydu? Neymiş ki burun dünya tanıyıp gitti dese, o onu davet edemem. Dünya emeskini Uygurlarga desek, o ne biz keyin bildik. Yes qildik. Türkiye'ler barımız, Kayırlar barımız, yeni bir yerimiz, Avrupalar barımız. Şayet Uygurlar biz üçümüzün keldi. Tanıydı. Значит, bütün dünya Uygurları tanıydı bizni. Elbette, elbette. Mayli kichik bolalar bo'lsin. Şu siz bagaya da şu Uygurlaşkın. Bizni yaxşı kösün. Yaman kösün. Şular için işlavatız biz. Salam ettin şularga. Xudayım iş kılıp halkı burun salametlik besin dedi. Devedem onu salametlik. Deyip bedgan. Arkası onda emas ki. Hakikaten salametlik bo'lmasa Hiç kılamaz. olmaydı. Salametlik bo'lsa yaxshim ko'ramiz. Salametlik bo'lmasa yamanmı ko'ramiz. Onu yamanlıqni qilamiz. Yaxshisini qilamiz. Shuning uchun Xudoyim salomatlik bersin. Aşattıgan Uygurlarga hammasi salomatlik. Biz nima deymiz? Agar bizde oyun qo'yib beringlarsiz biz ko'ksimizda. Balkim shu fursatlar bo'lib qolsa, hargiz voz kechmanglar. Ona salomatlik kerak. To'g'ri. Aşaqqa yo'l yurib qo'yinglar desa, biz boramizsak nima qilamiz? To'g'ri. Sizlar kelib ko'ringlar delamaymiz ularni. Shuning uchun Xudoyim bu hammalarga salomatlik bersin. Shu deydi. Rahmat. Men o'sha so'zlab aytgan Mahmudjonga salomatlik tilagan bo'lar edim. Og'irdi. Og'irdi, qo'rqdik. Shundoq bilan bo'ldi. Alloh taolo egam o'zi yana qaytarib berdi bizga. Mahmud sizga salomatlik tilayman. Ruqiyamga salomatlik tilayman. Alloh taolo egam bizamga albatta salomatlik tilayman. Meshada o'tirgan Gulbahor singlimga salomatlik tilayman. Salomatlik bo'lmasa hech ishimiz ilgari bosmaydi. Albatta. Xalqimizga salomatlik tilayman. Amanchilik tilayman. Alloh taolo egam hammasiga Allohning nuri yog'sin, yaxshiliklar bo'lsin. Sizning ishingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. Aman esan uyingizga yetib oling. Rahmat. Biz o'zimizga tunishlik bo'lgan aktyorlarimiz bilan qizg'in suhbat bo'ldik. Oxirida ularga salomatlik tilaymiz, umrning uzun bo'lishini tilaymiz. Hammanglarga rahmat.